Zarbe Bierse volete Zarbo! Gol! Gol, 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 gol! Ти скор гол! Топ! Гана терме жамоасы дарвозасы турыга манза кылып айланып жүрүптү. Осонлик менен урушту голду. Отабек Шкуров. Отабек Шкуровнун зарбасы. Азыр Такорилафтан көрөйлүк. Отабек Шарджа жамоасы азосы. Чап аякты бу Отабекни биз билебиз, иккил аякта хам жакшы зарбаларды амалга ашыра алады. Hozir yana o'ng qanot Sardor Rashidov to'p surayotgan o'ng qanot ancha faol. Hop. Ko'ramiz, jarima maydonchasiga kirib borishdi, to'p ortiga yetkazib berildi. Otabek Shukurovning ajoyib zarbasi. Rashidov. Ajoyib uzatma Sardordan, zarba! Qoyil. Eldor, Eldor baqirishni boshlash kerak. Bo'lmasa Eldor urmaydi. Namanganlik futbol ishqibozlaridan so'rab qolamiz. Uning bitta zarbasi esingizda bo'lsa, katta qiyinchilik bilan darvozabon to'pni qaytargan edi. Bu safarchi Fotovoning zarbasi. Hisob tenglashdi, aytyapman-ku. Javob mana bunday to'pni oshirishlarda, to'p uchun kurashlarda ham biroz pasayish ko'zga tashlandi. Xo'sh, yaxshi imkoniyat urish kerak endi. Ur! Qoyil! Qoyil!